Fahşe. Tushunmadim. Nima? Yok. Sen fahşeden en battarsan. Fahşeler öz tanasını satıp kun koradılar. Ular ne çünse bo'ladi. Sen o'xshaganlar esa shon shuhrat qozonish maqsadida inson uchun eng ulug' tuyg'u, sevgini, vijdonni sotib kun ko'rmoqchi bo'lasanlar. Yo'q. Sallani kechirib bo'lmaydi. Salla hayotni ayblaysanlar. Undan nolaysanlar. Hayotni shu darajaga olib kelganam senga o'xshagan oyimchalar. G'unajin ko'zini suzmasa bu qiyipini uzmaydi. Sahnaga chiqib minglab qora ko'zga sevgi, muhabbat, iymon, vijdon to'g'risida qo'shiq aytishga qanday haddalaring sig'adi? Xudodan qo'rqinglar.